O'zbekiston xalqi og'ir judolikka uchradi. Atoqli davlat va jamoat arbobi, Qoraqalpog'iston Jo'qorg'i Kengesi raisi, O'zbekiston Respublikasi Senati raisining o'rinbosari, O'zbekiston qahramoni Musa Tajiddinovich Ерниязов shu yil 31-iyul kuni 73 yoshida og'ir kasallikdan so'ng vafot etdi. Musa Ерниязов 1947-yil 20-dekabr kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi Kegeyli tumanida tug'ildi. O'rta maktabni tugatib, 1971-yilda Toshkent qishloq xo'jaligini irrigatsiyalash va mexanizatsiyalash muhandislari institutini 1986-yili Toshkent oliy partiya maktabini tamomladi. Mehnat faoliyatini qurilish muhandisi lavozimidan boshlab, keyinchalik Qoraqalpog'iston Respublikasining Vazirlar Kengashida katta referent, boshqarma boshlig'i, ishlar boshqaruvchisi bo'lib ishladi. 1983-1989-yillarda Qoraqalpog'iston Respublikasi uy-joy kommunal xo'jaligi vaziri, Vazirlar Kengashi raisining o'rinbosari, Davlat mulkini boshqarish va tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash Davlat qo'mitasi raisi, Chimboy tumani hokimi lavozimlarida samarali faoliyat ko'rsatdi. 2002-yildan hozirgi vaqtga qadar Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senat raisining o'rinbosari lavozimida ishladi. Musa Tajiddinovich Ерниязов qariyb 50 yillik mehnat faoliyati davomida o'zining ulkan rahbarlik salohiyati, boy bilim va tajribasi, ma'naviy fazilatlari bilan vatanimizga beqiyos muhabbati va sadoqati bilan haqli ravishda xalqimizning qalbidan chuqur joy olgan ulug' inson edi. Uning bevosita rahbarligida Qoraqalpog'iston Respublikasini iqtisodiy-ijtimoiy rivojlantirish, Orol bo'yidagi ekologik vaziyatni yaxshilash, aholining turmush darajasini oshirish bo'yicha ulkan bunyodkorlik va obodonchilik ishlari amalga oshirildi. Qoraqalpoq diyorida keyingi yillarda yuz bergan barcha ulkan o'zgarishlar Musa Tajiddinovich Ерниязовning nomi va amaliy faoliyati bilan chambarchas bog'liqdir. U Qoraqalpoq elining haqiqiy yetakchisi sifatida doimo xalqning dardu tashvishlari bilan yashadi. Ayniqsa keksa avlod vakillari, mehribon opa-singillarimiz, aziz yoshlarimizning turmush va mehnat sharoitlarini yaxshilash, ularning munosib kelajagini ta'minlash yo'lida chinakam jonbozlik ko'rsatib, istiqdildan xizmat qildi. Musa Tajiddinovich Ерниязов O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisining o'rinbosari sifatida mustaqilligimizni mustahkamlash, mamlakatimizda parlamentarizm tizimini rivojlantirish ishiga ulkan hissa qo'shdi. Iqtisodiy-ijtimoiy taraqqiyotimiz uchun zarur bo'lgan muhim qonunlarni ishlab chiqish va amalga oshirish yo'lida ayniqsa faollik ko'rsatdi. Musa Tajiddinovich Ерниязовning davlatimiz va xalqimiz oldidagi ulkan xizmatlari munosib taqdirlandi. U mehnat shuhrati va fidokorona xizmatlari uchun ordenlari, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan quruvchi va O'zbekiston qahramoni degan yuksak unvonlar bilan mukofotlangan edi. Xalqimizning ulug' farzandi, atoqli davlat va jamoat arbobi, samimiy va fidoi inson Musa Tajiddinovich Ерниязовning xotirasi qalblarimizda doimo saqlanib qoladi. Mirziyoyev, Norboyeva, Ismoilov, Aripov, Sariyev.